Voy, qor yog'yapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum amaki. Qarang, qor yog'yapti. Tashqariga chiqib qor o'ynaylik. Chiqamiz. Lekin ko'cha juda sovuq. Avval issiq kiyimlaringni kiyib ol. Kelishdikmi? Kelishdik. Bu etik. Qorli havoda oyoqlarimizni iliq tutadi. Etik. Bu shapka. Boshimizni sovuqdan asraydi. Shapka. Bu jemfer. Bu ham seni issiq tutadi. Jennifer. Bu kostyum shim. Bunda qor o'ynagani chiqmaymiz. Buni bayramlarda kiyamiz. Kostyum shim. Bu pidjak. Pidjak. Bu qayish. Shiming pastga tushib ketmasligi uchun kerak. Qayish. Bu kurtka. Juda sovuq havoda ustimizga kiyamiz. Kurtka. Bu palto. Kurtkaga o'xshash, bejirim turadi. Palto. Bu qo'lqop. Qo'llarimiz sovuqdan muzlab qolmasligi uchun kerak. Qo'lqop. Bu shlyapa. Ba'zan bosh kiyimi sifatida ishlatiladi. Shlyapa. Bu vodolazka. Bo'yin qismini yopib turadi. Vodolazka. Bu telpak. Qalin, issiq bosh kiyim. Telpak. Bu sharf. Bo'ynimizni sovuqdan himoya qiladi. Sharf. Bu kombinezon. Bir butun qilib tikilgan issiq kiyim. Kombinezon. Bu paypoq. Oyoqni issiq ushlab turadi. Paypoq. Bu sviter. Jenniferga o'xshaydi, lekin sal kattaroq. Sviter. Bu hammom xalati. Yuvinib chiqqandan keyin kiyiladi. Hammom xalati. Bu plash. Yomg'irli va shamolli ob-havo uchun. Plash. Bu shim. Shim. Bu yuz niqobi. Sovuq havoda nafas olishni osonlashtiradi. Yuz niqobi. Yusuf, endi o'yin o'ynaymiz. Men bir holatni aytaman, sen esa unga mos issiq kiyimni topasan. Bo'ldi, tayyorman. Qorli kunda oyoqlaring sovib qolmasligi uchun nima kiyasan? Etik. To'ppa-to'g'ri, barakalla. Bo'yning sovuq qotib, shamollab qolmasligi uchun nima kiyasan? Sharf o'raymiz. Barakalla. Qor o'ynayotganda qo'llaring muzlab qolmasligi uchun nima kiyasan?
Qo'lqop kiyamiz. Zo'r. Hamma javob to'g'ri. Yusuf, bugun qanday kiyimlar bilan tanishdik? Etik. Shapka. Jenfer. Kostyum shim. Pidjak. Qayish. Kurtka. Palto. Qo'lqop. Shlyapa. Vodolazka. Telpak. Sharf. Kombinezon. Paypoq. Sviter. Hammom xalati. Plash. Shim. Yuz niqobi. Yusuf, sovqotib qolmadingmi? Yo'q, amaki, issiq kiyimlarim kiyib olganman-ku. Bolajonlar, sizlar ham issiq kiyiminglarni kiyib olinglar. Yana shamollab qolmanglar, bo'ptimi? Xayr, bolalar.